Shiddat bilan qad ko'tarayotgan ko'p qavatli turar joylar, yangi inshootlar va umuman barcha hududlardagi ulkan bunyodkorlik jarayonlari sabab sifatli qurilish mahsulotlariga bo'lgan talab ham ortib boryapti. Shu bois import o'rnini bosuvchi va raqobatbardosh sifatli qurilish materiallarini ishlab chiqarish har qachongidan ham muhim hisoblanadi. E'tiborlisi aziz yurtdoshlar, bu borada yurtimizda ko'plab loyihalar amalga oshirilayotgan. Yaqinda ulardan navbatdagisi ish boshlaydi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, Namangan viloyatining Pop tumanida yangi sement zavodi qurib bitkazildi. Korxonaning quvvati, hudud uchun ahamiyati haqida muxbirimiz O'g'loy Boltaboyeva xabar qiladi. Bugungi kunda Namangan viloyatida 1100 dan ortiq aynan qurilish materiallari ishlab chiqaradigan korxonalar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ular tomonidan 2020 yilda ichki va tashqi bozorga 801 milliardlik mahsulotlar yetkazib berildi. Eng asosiysi 2020 yilning o'zida viloyatda 154 ta qurilish materiallarini ishlab chiqaradigan korxonalar loyihalar ish boshladi. 2020 yil davlatimiz rahbari Namangan viloyatiga qilgan tashrifi chog'ida qurilish industriyasini rivojlantirish, pravarta arzon uy joylarini bunyod etish bo'yicha muhim topshiriqlarni bergan edi. Pop tumanidagi mana bu yirik quvvatga ega sement ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan korxona mana shu tashabbuslar ijrosi. Bunda 28 million dollarlik ichki sarmoya o'zlashtirildi. Bir kundagi klinker ishlab chiqarish hajmi 700 tonna. Sement 1000 tonna ishlab chiqaramiz. Bu bir oyda 30 ming tonna va yillik bir yilda 300 ming tonna sement ishlab chiqarish hajmiga ega. Uskunalarni o'sha Xitoydan olib keldik dedingiz. Ularning qiymati qancha? Uskunalarning o'ziniki 21 million dollarlik bo'ladi. Va o'zimizda ichki mana investorimiz tomonidan investitsiya qilingan. Mana shu sement ishlab chiqarish uchun kerakli bo'lgan xom ashyolari mana shu o'zimizda Chust rayonining Qoraqo'rg'on qishlog'imiz bor. O'sha yerda asosiy ohak toshni o'sha yerdan olib keltiriladi. Qurilish materiallarini o'zimizda ishlab chiqarilganiga nima yetsin? Bu arzon mahsulot, arzon uy joylar deganida. Ushbu korxona ishlab chiqarish quvvatiga ko'ra viloyatda 2-chi o'rinda hozircha. Tanlovda Xitoy texnologiyalarini afzal bilgan tadbirkorning fikricha, buni mahsulot sifatidagi ijobiy ta'sirini ko'rish mumkin. Hozirda aynan Chin yurti mutaxassislari ham shu maydonning laboratoriyasida ish olib boryapti. Bu yerga o'rnatilayotgan uskunalar Xitoyning yetakchi kompaniyalari tomonidan ishlab chiqarilgan. Ular markaziy boshqaruv pulti orqali boshqariladi. Hozirda korxonani ishga tushirish bo'yicha so'nggi montaj ishlarini olib bormoqdamiz. O'ylaymanki, korxona ishga tushgach biz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar sifati bilan ichki va tashqi bozorda o'z xaridoriga ega bo'ladi. Yana bir yaxshi jihat. Hozirda 300 nafar popliklarni mana shu manzilda band qilish ko'zda tutilgan. Asosiy fakt o'tgan yilda viloyatda aynan qurilish materiallarini ishlab chiqarishga mo'ljallangan loyihalar ijrosi natijasida 3000 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratilgandi. Joriy yilda esa Namanganda 3 trillion 24 milliardlik 58 ta loyihani ijro etishga kirishilgan. Bunda 3141 ta fuqaroga doimiy ish berish imkoni tug'iladi. Mazkur sement zavodi shu yilning may oyida to'liq quvvatda ish boshlaydi. Bu popni sementga bo'lgan ehtiyojining 70% ini qondirish imkonini beradi.